Samarqand, O'zbekistonning qadimiy, go'zal shahri, Zarafshon vodiysining durdonasi. Shahar tarixi 2700 yildan oshgan bo'lib, 2007-yilda UNESCO tomonidan 2750 yilligiga keng nishonlangan. Bu zamin insoniyat sivilizatsiyasining beshiklaridan biri. Registon maydoni, Shohizinda, Go'ri Amir, Bibi Xonim masjidi, Ulug'bek rasadxonasi, Afrosiyob. Bularning barchasi nafaqat Samarqand, balki butun dunyo faxridir. Samarqand bu shunchaki shahar emas, bu tarixning yuragi. 1996-yil 18-oktyabr kuni Sohibqiron Amir Temurning 660 yilligi munosabati bilan Samarqand Amir Temur ordeni bilan taqdirlandi. Shu kundan boshlab 18-oktyabr Samarqand shahri kuni sifatida nishonlanib kelmoqda. Bugungi Samarqand qadimiylik va zamonaviylik uyg'unlashgan maskandir. Bu yerda ilm-fan, madaniyat, sanoat va turizm yuksalmoqda. Registon minoralariga qarab, har bir mehmon shaharda nafaqat tarixni, balki kelajakni ham ko'ra oladi. Bugungi Samarqand yoshlari kechagi Sohibqiron orzularining davomidir. Registon gumbazidan taralayotgan ilm va ma'rifat nuri ularning nigohida. Afrosiyob shamollari esa ularning orzularini olib uchib yuribdi. Ular buyuk ajdodlari singari yurt, ilm va kelajak uchun xizmat qilishni o'z burchi deb biladi. Samarqand ruhi ularning yuragida, Temuriylar ruhi esa ularning qonidadir. Samarqand yashar ekan, bu ruh hech qachon so'nmaydi. Samarqand kuni muborak bo'lsin.